Assalomu alaykum, mohir qullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Xonadonlaringizda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda 3-4 oylik, 5 oylikgacha to'g'ri keladigan chaqaloqlar shapkasini to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Juda ham qalin, chunki men bu ipni 4 qavat ipda to'qidim. Bu ipni nomi Bumbun, Turkiyani ipi, 2 qavatlik ingichka ip bo'ladi. Mana shu 2 qavatlik ip bo'ladi. Men buni 4 qavat qilib to'qiyman qalinroq bo'lishligi uchun. Menga zakaz tushganida qalin shapka to'qib berishligi uchun shuning uchun buni 4 qavat qilib to'qiyman. Aslida o'zi 2 qavatlik Turkiyani bombon ipi 100 grammi 350 metrlik. 100% akril. Kuruchugim o'sha 1,5 kuruchukda to'qiyman. Qaychi kerak bo'ladi. Men buni mana bu qisqartiradigan joygacha to'qib oldim. Hozir sizlarga tagidan boshlab mana shu joygacha bir namunasini ko'rsataman. Uning uchun sizlar balachalaringizni o'sha bosh aylanasini santimetrlab olasizlar. Masalan, necha santimetr chiqsa, o'shanga qarab petlani olasizlar hamda o'sha holatda to'qib ketasizlar. Men bunga 72 ta zanjir oldim. Agar sizlarning iplaring ingichka bo'lsa, 100 tacha zanjir olishlaring mumkin. Bosh aylanasini o'sha santimetrga qarab petlani ham, zanjirni ham o'shanga qarab olasizlar. Mana shu holatda 70 ta, agar ingichkaroq bo'lsa 100 ta petlarni olasizlar. 4, 5 oylik, 3 oylikdan 5 oylikgacha bo'lgan balalar uchun. Zanjirni olinglar. Zanjirni olganlaringdan keyin buni mana shu to'g'rilab aylanib qolmasligi kerak. Buni shapkamizni aylana holatda to'qiymiz. Mana eng boshiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olamiz. 1-ta, 2-ta, 3-ta. Nakid qilib mana bu yonidagi zanjirga nakidli ustunchani to'qib olamiz. Nakid qilib keyingi zanjirimizga ham nakidli ustuncha to'qiymiz. Nakid qilib keyingisiga ham nakidli ustunchani to'qib olamiz. Mana shu holatda bu halqamizni, zanjirdan qilingan halqamizni aylantirib, nakidlik ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Sizlar ham oxirigacha aylantirib mana bu joygacha to'qib kelinglar. Mana oxiriga keldik. Endi buni tepadagi 3-chi havodan olingan zanjirga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtiramiz. Havodan yana 3 ta zanjir olamiz. Endi ana bu rezinkasini qilamiz. Rezinkasini qilishligi uchun mana bu yonidagi nakidlik ustunchani qabariq ustuncha qilib to'qib olamiz. Qabariq ustunchani to'qishni bilasizlar. Tepaga ko'tarib turib nakidlik ustunchani orqa tomonidan o'tkazib nakidli ustunchani to'qib olamiz. Nakid qilib endi keyingisini yassi ustuncha qilib orqa tomondan kuruchugimizni o'tkazib ustunchamizni orqa tomonga tortib olib to'qiymiz. O'ng tomonidan bu ichkariga tortilib to'qildi. Yassi bo'lib bunisi oldinga qarab tortilib to'qildi, bo'rtib chiqadi. Bu qabariq ustuncha. Bitta yassi ustuncha, bitta qabariq ustuncha qilib aylantirib chiqamiz. Bitta yassi ustuncha, bitta qabariq ustuncha. Mana shunday rezinka holatda bo'ladi. Mana qatorimizni ham olib keldik. Endi 3-chi zanjirimizga tepa qismiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtiramiz.
havadan yana 3ta zanjir olib, xohlasalaring mana shu 2 qator rezinka qilishlaring mumkin. Xohlasalaring bir uzunroq rezinka qilishlaring mumkin. Mana bu mendagi uzunroq rezinka bo'lgan. U o'zlaringda didlaringa qaraladi. 3ta havadan zanjir olib, bu qatorimizni qabariq ustunchasini qabariq ustuncha qilib to'qiymiz. Yas ustunchasini yas ustuncha qilib to'qiymiz. Qabarig'ini qabariq qilib to'qiymiz. Yas ustunchani yas ustuncha qilib to'qiymiz. Mana shu holatda aylantirib olamiz. Mana 3-chi qatorimizni ham olib keldik to'qib, buni tepa qismiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu shapkada 5 qator rezinka to'qib oldim. 1 2 3 4 5 Sizlar ham xohlasalaring shunday uzunroq qilib 5 qator to'qib olishlaring mumkin. Xohlasalaring mana shu 3 qatorda ham tugatishlaring mumkin. Endi mana bu tepa qismini qanday to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Bu ham juda ham oson. Havodan 3ta zanjir olamiz. 1 2 3 nakid qilib mana shu joyga yana bitta nakidli ustuncha to'qib olamiz. Nakid qilib yana shu joyga yana bitta nakidli ustuncha to'qib olamiz. Havodan olgan zanjirimiz bilan 3ta bo'ldi. Havodan endi 2ta zanjir olib, nakid qilib yana shu joyga yana 3ta nakidli ustunchani to'qib olamiz. Bitta nakidli ustuncha yana shu joyga, ikkinchi nakidli ustuncha nakid qilib yana shu joyga 3-chi nakidli ustunchani to'qib olamiz. Bitta joyga 6ta nakidli ustuncha to'qidik, orasida 2ta havodan olingan zanjiri bilan. Nakid qilib, bitta 2ta qoldirib, mana bu 3-uncisiga endi mana bu qabariq ustunchamizni ustidan olib bitta nakid 2ta nakid qilib 3ta tortilgan ustunchani to'qib olamiz. Hurpaygan ustuncha deyiladi buni nomi. Mana shunday hurpaygan ustunchani to'qib olamiz. Endi yana nakid qilib 1ta 2ta 3ta qoldirib 1ta 2ta qoldirib mana bu pastki joyiga yana 6ta nakidli ustunchani bir joyga to'qiymiz. 1ta 2ta mana 3ta havodan zanjir olamiz 2ta nakid qilib yana shu joyga yana 3ta nakidli ustuncha 1ta 2ta mana 3ta yana nakid qilib 1ta 2ta qoldirib mana bu qabar ustunchamizga yana bitta hurpagan ustunchani to'qiymiz. Mana ko'rsataman. Nakid qilib olamiz. Mana bu qabariq ustunchamizni bu tomondan kuruchugimizga o'tkazib, ipimizni tortib olamiz. Bitta yana nakid qilib, ikkinchisini tortib olamiz. Nakid qilib, uchinchisini tortib olamiz. Xohlasalaring 2ta tortib olishlaring mumkin, sal kichiroq bo'ladi. Bu sizlarning o'zlaringda qarashlaringa bog'liq. 1-2ta qoldirib, mana bu ichkarisiga endi yana 6talik nakidli ustunchani to'qib olamiz. Shu holatda bu qatorni aylantirib chiqib olasizlar. Keyingi qatorni yana ko'rsataman. 6talik, bitta hurpaygan, 6talik, bitta hurpaygan. Mana oxirga yetib keldik. Mana bu tepadagi zanjirimizga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Endi ana bu o'rtasiga arkaga o'tib olamiz. Mana bu arkaga o'tib olib, mana shu arkadan boshlaymiz. Buning uchun har bitta zanjirdan birlashtiruvchi zanjir bilan o'tib olamiz. Birlashtiruvchi zanjirmi? Olamiz, o'tkazamiz. Mana o'tkazib oldik. Endi havoga 3ta yana zanjir to'qib havodan nakid qilib, mana shu arkamiz ichiga yana 3ta nakidli ustuncha havodan 2ta zanjir, yana 3ta nakidli ustunchani shu joyga to'qiymiz. Mana 3ta bo'ldi.
havadan ikkita zanjir olamiz. Nakit qilib yana shu joyga yana 3 ta nakitli ustunchani tiqib olamiz. Bu tomoni hammasi bir xil ketadi. Mana 3-chi nakitli ustunchamiz. Nakit qilib mana bu xurpaygan ustunchamizni bu tomonidan kurchagimizni o'tkazib, u tomonidan ipimizni tortib olib, mana shu joyga 3 ta uzun-uzun nakitlar tortib olamiz mana. 3 ta. Endi buni birlashtirib to'qib olamiz. Mana shunday holatda bo'ldi. Yana bunisiga 3 ta nakitli ustuncha. İkide, mana üçte. Havadan ikide zincir, nakit qilib yana shu joyga yana üçte nakitli ustuncha. Juda ham oson, ama ko'rinishi juda ham chiroyli, qalin shapka chiqadi. Nakit qilib mana hurpaygan ustunchamizni yana hurpaygan ustuncha to'qib olamiz tepasiga. Üçte uzun nakit tortib, hammasini beraber o'tkazib to'qib qo'yamiz. Mana shu holatda sizlarga qancha uzunlik kerak bo'lsa, mana shuncha uzunlikda to'qib olasizlar. Mana men shuncha uzunlikda to'qib oldim. Hozir sizlar bilan birgalikda yana bir qator qanday to'qib kelgan bo'lsam shu holatda to'qiyman. Buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Arkani ichiga o'tib olamiz. Mana bu arkani ichiga o'tib olib, mana shu joydan boshlanadi to'qish. Havodan 3 ta zanjir olib, nakit qilib, arkani ichiga yana bitta nakitli ustuncha, nakit qilib, yana bitta nakitli ustuncha. Mas bu 3 ta bo'ldi. Havodan 2 ta zanjir, yana shu joyga yana 3 ta nakitli ustuncha. Mana ikkinchisi nakit, mana uchinchisi. Endi nakit qilib mana bu hurpaygan ustunchamizni mana bunday taxlab olib turib, betga yana bitta hurpaygan ustuncha, ya'ni uzun-uzun 3 ta nakitlik nakit tortib olamiz hamda birlashtirib olamiz. Nakit qilib keyingisiga yana 6 ta nakitlik ustuncha orasidan 2 ta havodan olingan zanjir. 3 ta 1 2 ta havodan olingan zanjir yana shu joyga yana 3 ta nakitlik ustuncha. Bitta. 2 ta. 3 ta. Yana hurpaygan ustunchamiz. Mana shu holatda qatorni oxirigacha to'qib olinglar. Men ham aylantirib to'qib chiqaman. Mana oxirida 2 ta qoldi. Mana bu arkani ichiga 6 ta to'qib olamiz. 2 ta 3 ta havodan 2 ta zanjir olamiz. Yana shu joyga yana 3 ta nakitli ustunchani to'qib olamiz. 1 ta 2 ta 3 ta. Endi hurpaygan ustunchamizni yana bitta hurpaygan ustuncha to'qib olamiz. Ustiga bitta, ikkita, mana uchta. Mana shu holatda menga qancha uzunlik kerak bo'lsa shuncha oldim. Bu shapkamiz orqaga osilib turmaydi, tepa tikka bo'lib turadi. Endi mana shu arkani ichiga o'tib olib, qisqartirishni boshlaymiz tepa qismini. Endi mana shu joyga 3 tadan emas, 2 tadan nakitli ustunchani to'qib olamiz. Mana bitta nakitli ustuncha bo'ldi. Havodan olgan zanjirimiz bilan mana 2 ta bo'ldi. Havodan yana 2 ta zanjir olib, shu joyga yana 2 ta nakitli ustuncha to'qiymiz. Bu qatorimizning farqi, pastdagi qatorimizda 3 tadan nakitli ustuncha edi. Bu qatorimizda 2 tadan nakitli ustuncha. Hurpaygan ustunchamiz qanday to'qilgan bo'lsa, mana shu holatda to'qiladi. Nakit qilib arkamiz ichiga
bitta nakidli ustuncha, nakid, yana shu joyga bitta nakidli ustuncha. Havodan ikkita zanjir, yana shu joyga yana ikkita nakidli ustuncha. Bu qatorni mana shu holatda aylantirib to'qib chiqasizlar. Mana qatorimiz olib kelvaldik. Endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib, arkan ichiga o'tib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olib, yana 2 ta o'rtasida qaytarilishlik uchun zanjir olib, yana shu joyga yana bitta nakidli ustunchani to'qib olamiz. Bu qatorimizda endi 2 talik nakidli ustunchalarimizni bittaga kamaytiramiz. Surpaygan ustunchamiz surpaygan holatda to'qiladi. Mana bu arkan ichiga bitta nakidli ustuncha, havodan 2 ta zanjir, yana shu joyga yana bitta nakidli ustuncha. Mana shu holatda qisqartirib boramiz. Boshida 3 tadan nakidli ustuncha edi, bir joyga 6 ta edi, keyingisida 2 tadan nakidli ustuncha bo'lib 4 ta bo'ldi. Bunisida endi 2 ta nakidli ustuncha qoldi. Havodan 2 ta zanjir, mana bu ikkinchisi. Bu qatorni mana shu holatda aylantirib kelamiz. Mana olib kelvaldik, mana birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. O'z arkani ichida turibdi. Endi havodan zanjir olib, mana shu bitta turadi. Mana bu urpagan ustunchamizni to'qib olamiz. Bitta, uzr, iplarim qavat-qavatligi uchun qiyin bo'lyapti. Bitta, ikkita, uchta. Endi mana bu arkan ichiga bitta to'qiymiz. Avvalgi qatorda ikkita edi, endi bitta to'qiymiz. Yana urpagan ustunchamizni to'qib olamiz. Ikkita, uchta. Nakid qilib bitta nakidli ustuncha. Bu qatorda mana shu holatda to'qiymiz. Arkan ichiga bir donagina nakidli ustuncha bilan. Yana bittaga qisqardi. Mana shu holatda to'qib aylantirib kelamiz. Mana urpagan ustunchamizni to'qib, mana bu arkamiz tepasiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havoda yana 3 ta zanjir olib, nakid qilib, ana bu hurpaygan ustunchalardan bitta zanjir to'qib olamiz. Nakid qilib, bunisidan ham bitta nakidli ustuncha to'qib olamiz. Har bitta mana hurpaygan ustunchalardan bittadan nakidli ustunchalarni to'qib olamiz. Mana oxiriga kelvaldik. Buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib, endi ipimizni o'tkazib olamiz. Ipimizni qirqib, atrofidan o'tkazib, berkitib olamiz. İpimizni arqasiga o'tkazib olamiz. Buni arqasiga endi mustahkamlab qo'yamiz. Shu holatda bo'ldi. Shapkachamiz mana shu holatda bo'ldi.
Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darsimizda bu joyga bubun chiqilib, bir chiroyli gulni qanday to'qilib, yopishtirishligini ko'rib chiqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsgacha xayr.